Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka ukalar, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Akalar, bugun hafta kuniga shanba, 19 aprel 2025 yil. Boshlangan kunlaring xayrli bo'lsin, barakotli bo'lsin degan holda biz video syomkalarimizni Namangan rayon Tepaqo'rg'on qishlog'ida arzon arzon olib kelib sotayotgan o'sha Muzrab Jo'kamiz xonadoniga kelganmiz. Bugungi video syomkamizda 4 partiya qo'zi, qo'chqor urg'ochilari chiqadi. Shular qo'ldan kelgancha video syomka qilib beramiz. Like bosib, obuna bo'lib, bunaqa toza qo'y, arzon qo'ya olaman degan tanish bilishlarga videoni jo'natib qo'yish esdan chiqmasin. Bo'lmasa biz video syomkamizni boshladik. Qo'ldan kelgancha albatta va videoda xato kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Qanaqadir xatolar, kamchiliklar bo'lsa, nimadir ma'lumot yetkazolmagan bo'lsak, kommentariyada o'z fikrlarini qoldirasizlar. Keyingi safar bu kamchiliklar to'ldirib, yana boshqa videolarni, syomkalar doimiy ravishda chiqarishga harakat qilamiz. Ma'lumotlar yetkazolmayotgan bo'lsak, ma'lumotni ekran video nomerlarga aloqaga chiqib, to'rtta olasizmi, bitta olasizmi, beshta olasizmi, hammasini olasizmi, to'liq ma'lumotini bilib, отдельный video syomkalar qilib berishadi. Bemalol narx navosini gaplashaverasiz. Hozir birinchi partiyasiga nechta soni? Bunun soni 20 dona. 20 dona. Bir dona urg'ochi, 19 ta qo'chqor. Bir dona urg'ochisi bor, 19 dona qo'chqor ekan. Akalar, qo'chqorlar o'ta uzun qo'chqorlar ekan. Uzun uzunini olaman degan 90% qulog'i butun. 90 foizini qulog'i butun. Uzun uzun olaman degan akalarimiz uchun mana imkoniyati zo'r. Hammasi uzun olgan qo'ylar, suyagi ham zo'r. Qo'yni qarang. Ikki tish qo'ylarga o'xshab ketgan ekan. To'qliq o'tib qolgan. To'qliq o'tib qolgan. 5,5 Yoshligi 6 oylikqa qarab ketgan. 5,5 6 oylikka qarab ketayotgan qo'zi qo'chqor. Bittasi urg'ochi. Ko'k. Badani semiz Ko'k urg'ochi. Urg'ochi ekan mana. Ha. Necha urg'ochi bor. Akalar, dumbasi ham o'ta tikka ekan. Bitta mana ko'k qo'chqor a. Ko'kka qiziqadigan akalarimiz ko'kda bitta urg'ochi, bitta sovlig'i bor ekan ko'klarda. Qolgani qora, kashtan, sariq, rang-baranglaridan. Xo'p, mana shu bitta urg'ochi, bitta qo'chqor ko'klar. Necha pul ikkovi? Отдельный savdo bu. Baribir telefon qilishadi ikkoviga. Ko'kka qiziqadigan akalarimiz Serop bari telefon qilishadi. Ikkovi bir joyga. 5,5 million ikkovi. Доставка si ichida. 5,5 million. Vodiy bo'ylab доставка si ichida. Vodiy bo'ylab доставка ichida, bitta urg'ochi, bitta sovliq besh Bitta urg'ochi, bitta yarimga. qo'chqor, sovliq. Ha, bitta urg'ochi, bitta qo'chqor 5,5 ekan. Endi оптом iga 20 tasini olaveramiz bizga degan aka ukalarimizga qanchadan qilib beramiz? Оптом gami? Оптом iga 20 bo'ladi ham. Bo'ladi ha. Buni 3 million deb talab qilmanglar. 2 million 900 danga xayri bor. Xayri bor 2 million 900 dan. Qancha xayri, endi video davomida. Buni 20 tasini bir kishi oladigan odamlar bo'lsa, 2 million 800 mingdan Toshkentgacha доставка qilib beramiz. 2 million 800 mingdan Toshkentgacha доставка. Menga Samarqandgacha qilib ber deyishsa-chi? Ozgina yordam berishadi доставка si. Kelishaveramiz. Ha. Доставка yengil yordam Доставка beradi. Bor. Samarqand akalar. Ha. Ha, samarqandliklar. Toshkentgacha bepul yetib boradi. Toshkentgacha Vodiy bepul. bo'ylab. Ha, Samarqandga ham доставка bor, faqat Ozgina. Kelishilgan holda ozgina yel qo'yaverasiz, yelka qo'yaverasizlar. Qancha? 50 ga 50 mi, 70 ga 30 mi qilib o'zlaring kelishib olasizlar. 2 million 800 mingdan akalar, mana yaxshi qo'chqorlar ekan, tavsiya qilaman. Xo'p, bu birinchi partiyasida, endi bularni ham ikkinchi partiyalarni ko'rsatamiz, kuzatishda davom eting. Akalar, endi mana ikkinchi partiyasiga, bular qo'chqormi? Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Hozirgilardan ozgina kichikroq varianti ekan. Bular necha oylik? 5 oylikmi? Bular 5 oylik. 5 oylik qo'zi qo'chqor. Bularni hammasi qo'chqor. Hop. Yosh oyligi 5 oylik. Bo'ylari Bo'ylari 65. Dikkilaridan ekan. Akalar, dumbalarni tikkalligini qaranglar, dumbalarini. Чётко ekan. Hammasi birorta osilg'ani, hali xunugi yo'q ekanda, ular bir xilda ekan. Bir xil qo'ya olib boqaman, menga bir xil bo'lsa hammasi degan akalarimizga tavsiya qilinadi. Bitta ikkita olinsa ham sotilaveradi. Ha, sotiladi. Son nechta dedik bu yerda hozir? 15 ta. 15 ta qo'chqor. Mana akalar, qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'tib ketyapmiz. Endi buni Qo'ylar yaxshi, o'zi ko'rgan odam bittada biladi. Qora kashtan, chiroyli, eti ham yaxshi. U tashakka kirgani, sog'lik salomatligi joyida. Yedishchisiga Yedishtiga bir haftaga kafolat beradi. Yedishchisiga bir haftaga kafolati bor. Endi narxida buni, hamma gap narxida. Bular narxi 2 million 600 mingdan Toshkentgacha dastavka ham qilib beradi. 2 million 600 mingdan Toshkentgacha dastavka bepul. Qolgan joylarga ham bor, kelishilgan holda. Hop, buni narxi bo'lishimi yo o'tib beradigan joyimiz bormi? Bo'ladi var endi, yaxshi o'zi. 2 million 700 ham qo'yyapti. 2 million 600 mingdan olishaveradi. 2 million 700, 2 million 600 dan olavergansizlar. Mana ha, telefon qilishsa, qiziqdi mana shu 15 tani bir joyga jo'nat. Konkretni oldim deyishsa qanchadan bo'ladi? Ozginadan sunnatiga o'tib beradi, telefon qilishaveradi. 2 million 600 dan o'tib beriladi. O'tib beriladigan joyi bor. Akalar, O'tib beradi. aloqa chiqaverasizlar, ish bitadi. Aloqa telefon qilinglar, ish bitadi. Qilmasalaring bitmaydi. Lekin qo'ylar yaxshi, xudo xohlasa puliga arziydi. Bo'ylari nechiga dedik? 70 plyusmi? 65 bu. 65 bo'ylari 65 ekan. Bo'ylarini so'rayotgan akalarimiz uchun. Bu ikkinchi partiyasi bo'ldi. Bu ikkinchi Yana ikki partiya qo'zi partiya. qo'chqorlarimiz. Endi Ikki urg'ochilar yarim ko'rsatamizmi? Mayda qo'zlar. Bular qamab urg'ochilarni olib ko'ramiz. Bular so'lig'ini qidirgan, izlab yurgan akalarimiz uchun mana Bir qo'ra. bir qo'ra. Soni nechta? 10 ta. Soni 10 dona. Bitta oqi bor ekan, qolgani qora kashtan. Mana bu qarang. Bu qo'chqorga borib, tug'ib yuboraveradigan joyi yo'q, bu qochishi ham jartma. O'ta zo'rlar. Zo'r ekan so'liqlar. Haqiqiy so'lig'ini ko'pchilik izlab yuribdi. Videoni Bitta qo'ra degan, ha. Bir qo'ra, 10 ta, 10 ta son. 10 ta soni. Oyoq qo'l uzun uzun qo'li. So'liq qidirib, so'liq so'rab yurgan akalarimiz. Eti ham zo'r ekan. Badani semiz. Badan semiz haligi. Yuziga qochaveradi bu hol sentyabrga. Yuziga qochaveradi, qo'y quvib boqsangiz ham, qo'y quvmoqchi bo'lsangiz ham dumbalari ham chiroyli ekan hammasini. Bo'ylari 70 mi? Ha, bo'ylari 70. Bo'ylari 70 akalar. Yosh oyligi 5 oyga o'tgan ha bular? 5,5 yil 6 oylik qarab ketgan. 5,5 oy, 6 oy to'qli bo'lib qolgan variantlardan ekan. Narxini nima deymiz narxini? Narxini bularni Qarang. 10 tani bir kishi oladi. Qip qizil qo'yiladi mana shu qo'y, boru. Bularni ham 2 million 600 dan qilib beraveraman. 2 million 600 dan. Ha. Bular so'liq u. O'tib ber deyishsa-chi, yirikroq, va bu so'liq ekan, o'tib ber deyishsa-chi. O'tib beraman. Qanchadan? 50 ming 50 ming o'tib beraman. 50 ming emas, 2,5 tekis qilib Bo'ldi, aka bir kishi oladigan bo'lsa 2 million 500 mingdan dostavka Toshkentgacha bo'ladi. 2 million 500 mingdan dastavkasi Toshkentgacha telefon qilishadi, qayeriga yana yo'l qo'yib beriladi. O'zi yaxshi bo'ldi. 2,5 olsa uyga yetib boradi. Ozmos sunnatiga. Yaxshi, narx arzon bo'ldi. Xo'p, to'g'rilar. Dikkilar zo'r qo'zlar. Yetib boradi. Akalar mana 2 million 500 mingdan uylaringga dastavka olsalaring bo'ldi, olib borib beriladi. Pulini borgandan keyin sanab beraverasizlar. Sovliqlar bu 3-partiyasi oldi. 3-partiya. 4 partiyasiga. Endi bularni qamab 4-partiya jentralar chiqamiz. Akalar endi mana kichikroq variantidan qizir qidirayotgan akalarimizga sifatligidan, Bir joyga olib simjumlaridan mana buni qaranglar. Kelajagi bor. Hammasi simjum. Soni 10 dona. Soni 10 dona. Nechta qo'shqar, nechta son? 6 ta so'liq, 4 ta qo'chqor. 6 ta so'liq, 4 ta qo'chqor. Hali bular yosh oyligi qancha? Bular 4 oylik. 4 oylik. 4 oylikdan 4 oylik. Hali yem hashak yeydi, bemalol. Yem hashak. Yem ichishi yaxshi. Yem ichishi zo'r. Bitgandan keyin ham bir haftaga buloq ham garantiya bor. Ha, bir hafta kafolati bor. Kashtanga. Qora kashtan. Hammasi. Ikkita qashqasi bor ekan. Bittasi 5 qashqa ekan. Ha, qarang. 5 qashqa ham qo'chqor bor. 5 qashqa ham qo'chqor ekan. Yonida qashqa ham qo'chqor. Badani yaxshi, inahani sutiga to'y yemga. Xo'p, narxi Bular narxi 24, 23, 22 yo'q. 22 ham. Yo'q. 2 million 100 mingdan bir joyga olsa vodiy bo'lib dastavka qilib beradi. 2 million 100 mingdan vodiy bo'ylab dastavka tekin. Toshkentga ham bor dastavka. Bor. 2 million 100 dan o'tib beriladigan joyi bor-a? Yo'q, o'tib bermaymiz, 2 million 100 dan Toshkentgacha qilib beradi. Bo'ldi mana. Toshkentgacha dastavka ichida 2 million 100 mingdan ketdi akalar. 6 ta urg'ochi, 6 ta 4 ta urg'ochi. qo'chqor, o'zidan ko'payish yuraveradi. O'zidan ko'payish yuraveradigan joyi. Mabodo vodiyga qiziqsalar ham o'tib beradi ozmas. Hech kim bo'lishni sotmaydi. Telefon qilinglar, ekran betda nomeridan aloqa chiqinglar. Uni oldim desalar, zakonni qilib o'tib beradi. Simjun. Bu oxirgi paytda qo'zi qo'chqorlarimiz, sog'liqlarimiz aytaman. Keyingi video syomkalarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Barchani Alloh chorvasiga baraka bersin. Mana shunday qo'ylarni mingta mingtalab bosh boqib yurish hammamizga nasib qilsin. Layk bosib, obuna bo'lib, tanish bilishlarga jo'natib turish esdan chiqmasin, qo'llab-quvvatlab. Xato kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, yana bir bor uzr so'raymiz.